Salom hammaga do'stlar, sizlar bilan Levi. Videoni o'tkazib yuborishga shoshilmaymiz. Juda zo'r yangiligimiz bor. Jigarlar, bugun ertalab Sardor Gangni kanalida men bir narsani ko'rib qoldim. Bu narsani men anchadan beri kutayotgandim. Ko'rib turganingizdek, 308 versiyada Titanlar hujumi animesi bilan kollaboratsiya bo'lar ekan. Bu kollaboratsiyani men shu animeni ko'rganimdan beri kutaman, jigarlar. Agarda jigarlar mana shu keys qo'shiladigan bo'lsa, biz o'ylab o'tirmasdan pachkani sotamiz. Sababi biz Levini olishimiz lozim. Shu keys qo'shilguncha Instagramda 100 mingta bo'ladigan bo'lsak, obunachilarim ichidan bir kishiga 40 ming UC berib, open case qilamiz. Hozir Titanlar hujumi animesini ko'rmaganlar uchun maxsus.